Ochilmagan. Bunisi Lacetti ekan, kraskasi top-toza. Toza tekshirib olaverasizlar o'zinglar. Motorlarda rasxod yo'qmi? Yo'q. Qancha yurgan bu? Ochilmagan 250 ming. 250 ming. 100 motor do'shlarni eshitaylikchi. Ammo kaltaklari ham yo'q ekan. Radnoy holatda ekan. Rushlar tortib oling ey. Yurishlarla bilamiz. Motor zo'r ekan. Qaltirashlari ham yo'q. Ishlarni ko'rsataylikchi. Tuzimisiz? Radnoy ikkinchi paytda ekan. Nomerlarni orqaga chiqib qo'yishibdi mana. Probegi 256 ming yuribdi. 256 ming. Orqalarni ko'rsataylikchi, tozaga baraka qilaveradi deyapti. Metan gaz. Aka puli nechi pul buni? Puli Puli 6,5 ming o'tib beramiz. 6,5 ming ozgina kami bor. Yetmagan bank bo'laveradimi? Bank bo'laveradi. Genchi gen. Bir tomon sapachoyda kraska bor. Ha, bir tomon sapachoyda kraskasi bor. Gen chiqadi. Gen chiqaveradi. Telefon raqamimiz 91lik 91lik 603 603 83 76. 83 76 ga aloqaga chiqaverasizlar. Hali qo'ygan Nexia'mizni minishi baraka bo'lyapti, xudo xohlasa mana.